Tezdir o mektepte bitirsem idi. Tinçlik mi Samir? Ne mi oldu? Neki onu da idi yapsan? Örgün edigen narsalardan, ders ve uge vazifelerden de. Samir, maktabını bitirgenin bilen örgün işten tohtamaysan. Maktabdan keyin universitet, yoki institutta okuysan. Yani bütün umur davomida ko'p narsani o'rganasan. Diyora to'g'ri gapirdi Samir. Odamzod butun umri davomida o'qib o'rganadi. Doimo o'z ustida ishlashi kerak bo'ladi. Shunda dunyo qarashi ham kengayadi. Xalqimizda beshikdan to qabrgacha ilm izla degan naql bor. Bu bejizga aytilmagan albatta. Hayotning o'zi bir maktab. Bolalar, agarda ilm o'rganish nima uchun kerakligi haqida batafsil bilishni istasangiz, ushbu videoyimizni diqqat bilan tomosha qiling. Nima uchun odamlar ilm o'rganishadi? Hozirgi kunda odamlar butun hayoti davomida ilm oladilar. Hattoki maktab oliygohni tamomlagandan so'ng ham biz yangi bilim va ko'nikmalarni egallashni davom ettiramiz. Doimiy rivojlanish bizga qiziqarli hayot kechirishga va o'z oldimizga yangi maqsadlarni qo'yishga imkon beradi. Nima uchun odamlar ilm olishni davom ettiraveradilar? Atrofdagi hamma narsa juda tez o'zgarib bormoqda. Yangi bilimlar va texnologiyalar paydo bo'lmoqda. Masalan, pandemiya paytida ustozlaringiz onlayn darslarni o'tish uchun internet va konferensiya aloqalaridan foydalanishni o'rganishlariga to'g'ri keldi. Odamlarning umr ko'rish davomiyligi ortib bormoqda. Demak, endi biz ko'proq narsalarni o'rganishga va bir nechta kasblarni egallashga vaqt topishimiz mumkin. Doimiy o'qish miya uchun foydalidir va yoshdan qat'iy nazar aniq fikrlash qobiliyatini rivojlantiradi. Nimani o'rganish kerak? O'qish nafaqat maktabdagi kabi bilim olish bilan bog'liq, balki bu sizga ba'zi ishlarni bajarishga imkon beradigan ko'nikmalarni rivojlantirishdir. Zamonaviy inson uchun quyidagilarni amalga oshirish ayniqsa muhimdir. Murakkab muammolarni hal qilish, tanqidiy fikrlash. Tanqidiy fikrlash nima? Hozirgi davrda biz juda ko'p ma'lumotlarga duch kelamiz. Turli ma'lumotlarni qabul qilar ekanmiz, ularning qaysi biri to'g'ri-yu, qaysi biri noto'g'ri, asossiz yoki o'ylab topilganligini ajratishimiz mushkul. Bunda bizga tanqidiy fikrlash ko'nikmasi yordam beradi. Tanqidiy fikrlash bu hamma narsani tanqid qilish degani emas. Bu bizga kelayotgan ma'lumotlarni tahlil qilish, asoslarni tekshirish, vaziyatni baholab qaror chiqarish demakdir. Men tanqidiy fikrlay olaman. Ammo tanqidiy fikrlay olmaslik olgan barcha ma'lumotlarga ko'r-ko'rona ishonish demakdir. Yangi narsalarni o'ylab topish, jamoada ishlash, muloqot qilish, hissiyotlarni boshqarish, qaror qabul qilish. Ushbu ko'nikmalarni egallash uchun faqat kitob o'qish yetarli emas. Ammo yaxshi yangilik shundaki, barcha ko'nikmalarni birdaniga egallash shart emas. Siz asta-sekin kichik qadamlar bilan borishingiz mumkin. Menga nima yordam beradi? Inson miyasi moslashish qobiliyatiga egadir. Har safar biron ko'nikmani egallaganingizda yoki nimanidir yod olganingizda miyaga yangi g'oyalar, miyada yangi yo'llar paydo bo'ladi. Mavjudlari esa mustahkamlanadi. Sizning miyangiz moslashuvchandir. U doimo o'zgarib, vaziyatga moslashib turadi. Shoshmasdan o'rganing. Aqlli odam hamma narsani tez aniqlay oladi deb o'ylashadi. Ammo bu noto'g'ri fikr. Mustahkam bilim muammoga sekin va chuqur kirish natijasida hosil bo'ladi. Fikrlash tezligi intellektual qobiliyatning o'lchovi emas. Hamkorlik qiling. Muloqot va fikr almashish ilm olish sifatini yaxshilaydi va neyron tugunchalarini yanada mustahkamlaydi. Sinfdoshlaringiz yoki yaqinlaringiz bilan mavzularni muhokama qiling. Tortishishdan yoki yordam so'rashdan tortinmang. Xatolaringizni seving. Biz to'siqlarga duch kelish va xatolarga yo'l qo'yish orqali yanada tezroq va samaraliroq o'rganamiz. Ular o'rganishning muhim qismidir. Odamning yoshi qancha katta bo'lsa, ilm olish shunchalik qiyinlashadi. To'g'rimi? Olimlarning ta'kidlashicha, bizning miyamiz abadiy rivojlanishi mumkin. Miyaning o'rganish qobiliyati inson yoshiga bog'liq emas. Shuni yodda tuting, o'z moslashuvchanligini yo'qotmasligi uchun miya ham xuddi shu mushaklarga o'xshab, doimiy yuklamaga muhtoj. Qayerdan bilim olish mumkin? Xazinalarni qayerdan qidirish kerak? Keling, xarita tuzamiz.
Har bir bilim manbasiga 0 dan 5 gacha baho bering. 0 men umuman foydalanmayman. 1 juda kam. 2 kamdan kam. 3 ba'zan. 4 tez-tez. 5 men uni doim ishlataman. Maktab darslarida, to'garaklarda, qo'shimcha mashg'ulotlarda, onlayn kurslarda, video darslari va podkastlardan, filmlardan, darsliklar va boshqa kitoblardan. Ko'nikmalarga ega bo'lish yo'lida nimalarni o'rganishingiz mumkin? Muvaffaqiyatli insonga aylanish uchun iloji boricha yumshoq ko'nikmalarni kasbingizdan qat'iy nazar, har qanday ishni yaxshi bajarishda yordam beradigan ko'nikmalarni o'zlashtirish zarur. Bunda bizga maktabda o'qiladigan fanlarni o'rganish yordam beradi. Kitob o'qish o'z fikrlaringizni aniq ifoda etishni, odamlar o'rtasidagi munosabatlarni yaxshiroq tushunishni o'rganing. Matematika, mantiqan fikrlash, tahlil qilish, yodlash va taqqoslashni odat qiling. Jismoniy tarbiya, jamoada ishlash, yetakchi bo'lish, iroda kuchini tarbiyalashni o'rganing.